bir inson ustoz e, har bir mazhab amallarini bajarsa bo'ladimi ho bismillah vassalotu vassalam ala rasululloh bu savol o'zi asli kengroq e, kattaroq e, bahsga e, sabab bo'ladigan savollardan bittasi avvalosi mazhabga amal qilishlik e, kimga vojib u mazhabga amal qilmaslik kimga vojib degan savol qo'yilishi kerak savolda shunga yarasha bir ishora ham bor agar inson ijhtihod darajasiga chiqsa ya'niki islomiy bilimlarni puxta egallasa o'zi qur'oni karimdan hukm olishlik darajasida hadis shariflardan hukm olishlik darajasida ana shu hukm olishlikni ilmlarini o'rgatadigan ilmlarni hosil qilib mana shunday darajadagi ilmga ega bo'lgan bo'lsa mazhabga gə, ergashmasligi gə vojib bo'ladi ya'niki u kishi mujtahid bo'ldi o'zi istihod qilishi kerak bo'ladi endi bugungi davrga kelib bu da'vodagi kishilar yo'q hozirgi kunga kelib men mujtahid mutloqman deydigan kishi yo'q va ana shu demak davogagacha ilm o'qigan odam ham tushunib yetgan narsasi shu bo'ladiki <coughs> agarchi rosa bahs qilganda ham bugungi kundagi mazhablarni fiqhda demak yetib kelgan masalalariga yetib keladi mana shu narsani tushunib yetganligi uchun u muqallidligicha yoki biron bir imomga ergashgan holatida qoladi u yangitdan yana namoz yana ro'za masalalarini ko'tarib olib chiqmaydi endi ulamolarimiz aytadilarki odam ish shunaqa bo'ladigan bo'lsa mujhtahidlik darajasiga yetgan kishi o'zi ijtihod qilishligi vojib bo'lgani bilan ya'niki o'zi ijtihod qilishligi imkoniyati bo'lishligi bilan boshqasini o'ziga ergashtirmaydi ya'niki omma xalq qaysi mazhabda bo'lsa o'sha mazhabda ketaveradi u kishi o'zi dalillarni bir biriga solishtirib shundan o'zi ijtihodiga ergashishligi kerak bo'ladi ammo ovom xalq bu ilm dan uzoqroqda bo'lgan dehqonchiligi bilan shug'ullanyapti savdogarligi bilan shug'ullanyapti yani ana shu xalq yurtida qaysi mazhab amal qilinayotgan bo'lsa o'sha mazhab ulamolariga borib so'raydi va o'sha so'ragan holatida nima javob berissa mana shu masalalarga demak amal qilishligi vojib bo'ladi